Harfdan başlap öğrenip bu seviyeye kelgan bu balalar üçün qancha numar qo'yasiz? Qani bahoyingizni qoldiring. Two people can write it. Uni ikki adam hediyalaydi. It's got two wheels and it's got two seats. Uni ikki chaqi va ikki o'tiradigan yeri bor. Your mom or dad can sit at the front. Sizning anangiz yoki dadangiz oldiga o'tiralaydi. You can sit behind. Siz orqaga o'tiralaysiz. There are four pedals. Ularda bo'lsa 4 pedal bor. It's fun to ride this bike with your mom or dad. Uni anangiz yoki dadangiz bilan haydash bek ko'ngillik. Can you ride a bike with only one wheel? Siz bir chaqliq velosipedni haydayalamsiz. This man can bu artishni qilalaydi. The wheel is very big. It's got one seat at the top. Bu chaq bo'lsa intayin cho'ng. Onun üstüde o'rindiqi var. It's difficult to ride but fun. Onu haydash tez ama ko'ngilli.